Do'stlar va obunachilar, sizlar bilan Nexboy vaziyatga. Bugungi videomizda biza bu video qisib bo'ladi. 1000 kun выживание qilamiz. Olg'a do'stlar. Do'stlar mana Zetko. Salom do'stlar, men Zetkoman. Men Nexboyning kanaliga video Bilas o'zingizlar bilasizlar, o'zingizlar. Biza qishloqqa spawn bo'ldik. Demak, anu uyda o'tiramiz. To'g'ri. Ha, Kabotda uyda. Kompot. Kompot. Kabot. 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 Kompot ichamiz. Kirkaman. Ye. Bo'ldi. Bu yoq o'g'irlandi. Pechkachalarni surgin bitta shamollaganlar ahamiyat bermaysizlar degan umiddaman. To'g'ri do'stlar. Demak, bu vaqtda ovqatdan olamiz. Siz ovqat yeg'ing, men yana bitta Kambotning uyini axtaraman. Kambotni hamma ko'rgan bo'lsa kerak, a? Ko'rmagan inson yo'q bo'lsa kerak. Men masalan, men tirikman. Ko'rmi? Short ishlarimni ko'rsangiz hammasini o'zim olganman. Ha, o'zlari zo'r qilib, anaqa qilib olganlar. Ha, mani ham tirik bo'lganlar. Ha, mani ham kanalimga obuna bo'lib qo'ying, Zetko deb yozasiz. Shunday chiqib kelaman. Mana shu ustimdagi yozuvchani yozsangiz, ko'rmi? Ha. Kanalim mani ham sal kamroq, yangi ochdim. Nechta obsidianingiz bor? Mangami? Ha, 7 ta. Nega tashlab? Nega? Nezirga surib olsak bo'ladi. Hali nezirga surmaymiz, kuchayish kerak. Bilaman. Baza quramiz. Keyin. Qishloqdan. Ha, shaqqa. Kambotni uyiga siz bordingizmi? Ye. O'g'irladingizmi darrov? Ye, конечно, да. Да. Ey, nima? Ko'payib qoldimi? Nima bun bilan qo'yish? Bu blok yo'qda. Buni yerga olib bo'lmaydi. Aka 9 yo'q. Mayli, hech qachon. Qarang. Diring desam. O'lib ketmayman endi shuncha narsani. Sangiz kattalaydi desam, hech narsam turmayapti. Xo'sh, menga qarating ekranni. Hozir kavlaymiz. Qiltir. Xo'sh do'stlar, bugungi videoda biza ekranni menga Ha, siz. Men bugundan buyon aytamanki, menga qarmoq kerak. Qarmoq bilan men nimalar qila olishimni Xboy biladi. To'g'rimi Xboy? To'ppa-to'g'ri. Hamma hayvonlarni tepaga uloqtirib, anu Thanosdan. Ha. Hozir baydaru. Ip. Bitta Kabotni jo'natib topdim. Qo'yni o'ldirsak? Ha, shahmaga qo'yib boradi hozir kabot jo'natib bilan gaplashaman. Qaysi tilga gaplashasan, o'zbekchami? Ha! Buncha betarsibsan. Bas-ka. Mayli. Kim bilan gaplashyapsiz? Nima buncha o'char bu? Bo'ldi, dollar deymiz, qo'l. Bitta anuni qiling, yung Qo'y topdim, qo'y topdim. To'ng'i nima qilyapti? Qo'y. To'xtang. Hozir. Dream degan Tirs. Chirq. Keling kuchayaylik. Hozir baribir chiqish kerak. Nechta temiringiz bor? Bekor kavladingizda shuni. Men temirim yo'q. Temiringiz yo'q? Menda esa temir bolta bor. Bolta esa yo'qdi menda. Va bolta beraman. Oo. Ipa. Hozir sizga sovg'a olib kelaman. Xo'sh, qo'ycha. Mana qo'ycha. Qarani. Hop. Ana tushdi. Do'stlar, kanalimga obuna bo'ling va like bosing. Siz uchun shuncha mehnat qilyapmiz do'stlar. Do'stlar, sizlar Expo kanaliga sizlar shu nima gap topish yasab bo'lmayapti-ku. Ip yasanglar birinchi. Ip qanday yasanglar? Ip yasab bo'lmaydi-da bunda. Yo'q. Qo'ying. 52 ta ekan. Mang. Bo'ldi, manga bor. Bag bo'pti. Qaranglar. Baglarimizga rahmat aytamiz. Ana piramidaning joyini bilaman men. Aroba nimadi? Haroba. Ha. O'zimiz qilgan paytda. Ana do'stlar, shuncha yutdik yo'l. Akidlar u kishi. Qani? Chiqib ketganlar. Ben kelib bo'lim anoniga. Zaten to'g'ri yursangiz xullas chiqadi-da. Ha. O'zim to'g'ri. Ip bo'lmasa lekin qarangda. Shundoq katta bir videoga ip bo'lmasa uyat. Let's go baby. Do'stlar, bitta qarog'lik uchun kechirasizlar. Qop-qorong'ida. Kechirasizlarni ham bilasizmi? Yo'q. Nima qilib yuribsiz unda? Tirs. Bilan Засыпаю, баюшка, сыпаю, достаю. Do'stlar, haliyam zudga kelmayapti. O'zim davom ettirishga majburman do'stlar. Hozir klipper yonimdan o'tib ketdi. Do'stlar, mana bundan bitta olib olamiz. Do'stlar, mana bundan bitta olib olamiz, keyin ketaveramiz olg'a. Do'stlar, videoni birinchi qismi shu joyda tugadi. Ikkinchi qismi kanalimda. O'tib ko'rishingiz mumkin.